Bular 3 talik. Bular 3 talik. 48 50 o'rtasi shu. 46 48 50 ha bular ha. Bu bezamok 54 56. 54 56. Xullas mana tovarlarni ko'ryapsizlar mana. 2 choq, 3 choq. Bu kashmir mana. Kashmirimiz mana eng kichigi shu. 50kaniga 63 gacha bor. Bu 54. 54 bu. 65 ming beryapsiz, ya'ni 65 ming beryapsiz ha buni ha? Ya'ni yo'lda bu vashin kashmirdan qo toza jo sifatli material olganda tekis. Mana vashin yumalashib ketmaydi. Zo'r burlanmaydi ekan. Xullas tovar mahsulotimiz tekis. Xullas demoqchimanki, tovarimizni cheki yo'q, ya'ni bunday qilganda bu taraflar boshqa. Xullas ko'ryapsiz mana taklani yotibdi. Simadan skalatda ham ko'p. Aqlarda ham bor. Xullas u aqlarda ham turibdi. Endi u tarafga o'tgan nima bo'lmayapti. Xullas shu akaga qarashdi. Skalatda ham ko'p. Zakaz bo'yicha chiqarib ham berilaveradi. Narxlarda endi buni 65 ming dedingiz. Bularchi? Bularimiz 33 ming. 33 ming. Bularchi? 27 ming. 27 ming. 26 ming. 26 ming. 26 ming. 26 ming. 6 ming. Aha. 33 ming. 33 ming. 23 ming. 23 ming. 22 ming. 22 ming. 28 ming. 28 ming. 23 ming. 23 ming. 28 ming. 28 ming. Zamok. Bu bezamok, bu zamok. Bu charchab qotdi da, moyinada o'tiribdi. Ha, sotilyapti, nima qilish yo'q. Ha, yaxshi, zo'r. Bular telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 544. 544. 4488. 4488. Aloqaga chiqib olasizlar, vatandoshlar. Tovarlar o'ta ko'p. Kartaga pul tashlaysizlar. Hozir tovarlarni chiqarib beraveramiz. Gap yo'q. Zo'r, mana tovar o'ta ko'p vatandoshlar, mana. Pakazga qo'yilgan tovarlar bular. Sexlarda bor. Sexlarda ham bor. Zakaz bo'yicha chiqarib ham berishaveradi.